Kanalimiz a'zolari, assalomu alaykum. Mana Sharq liboslar do'konida yangi обувь larimiz повтор keldi. Shimlarimiz klassik, mana qopda turibdi, juda ham ko'p assortiment, 270 dan oshiq ziyod turadi. Bularimiz eng muhimi Xitoy фабричный. Mana ko'rishinglar mumkin, klassический har xili bor. Mana real holatini ko'rishinglar mumkin. Bularni suratini tashlab qo'yamiz. Hamma rangidan bor, бордовый deysizmi, jigarrang deysizmi, qora deysizmi, barchasi bor. Material ham judayam boshqacha, yoqmasa bekorga. Mana Xitoy фабричный, original. Xudo xohlasa, aldab sotmaymiz inshaalloh, judayam arzon narxda. Mana rang цвет larni ko'rishinglar mumkin. Bunaqa необычный lari ham kelgan, hozir ko'rsataman. Bularni suratlarini bitta bitta tashlab beraman. Xudo xohlasa, layklarni bosib, kommentariylarga yozib tursanglar, narxlar bilan birga tashlab qo'yaman. Judayam arzon narxida chiqadi bular ham. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekran nomerlarini qoldiraman. Layklarni bosib tursanglar, hammasini bitta bitta обзор qilib, chiroylab tashlab beraman narxlar bilan birga. Xudo xohlasa, bundan buyoq yangilarimiz yana kelishi davom etaveradi.